Buxorolik maktab o'quvchilari uchun Buxoro viloyat kelajak markazida yangidan tashkil etilgan podkast xonasi jurnalistika va notiqlik san'atiga qiziquvchilarga yangi imkoniyatlarni taqdim etadi, deydi sohaning taniqli vakillari. Podkast studiyasini ochilishida qatnashdik. Studiya uchun nima kerak bo'lsa, barcha sharoitlar muhayyo qilingan. Bu, albatta, Buxoro yoshlari uchun berilgan katta imkoniyat. Chunki bilamizki, aksar yoshlarimiz televideniye yo'nalishida faoliyat olib borishni juda ham xohlashadi. Shuning uchun bu juda katta imkoniyat va bundan albatta foydalanish kerak. Birinchilardan bo'lib Buxoroda faoliyat boshlagan zamonaviy ijodxona kelgusida respublikamizning barcha hududlaridagi kelajak markazlarida tashkil etiladi. Bu orqali yangi iste'dodlarni kashf etishda sohaning professionallari jalb etilishi ko'zda tutilgan. Bizni ham bir qaysidir ma'noda ularni tarbiyasida, ularni kasb tanlashida, mana shu o'zini fikrlashini yanada rivojlantirishda bizni ham hissamiz qo'shiladigan bo'lsa, biz ham xursand bo'lamiz. Buxoro viloyatidagi 525 ta umumta'lim maktablaridan sohaga qiziquvchi yoshlar ishtirokidagi ijodiy uchrashuv esa qizg'in savol-javoblar, samimiy muloqotga boy bo'ldi. Ijodiy uchrashuv yoshlarni ijodiy salohiyatini oshirishga alohida bir yordam beradi deb hisoblayman. Aynan ustozlar bilan, aktyorlar, aktrisalar, umuman dublyaj sohasida faoliyat olib borayotgan insonlar bilan uchrashish bizni mahoratimizni yanada yaxshilaydi. Mashhur ijodkorlar kelib bizga dars berishyapti. Biz bundan albatta foydalanishimiz kerak va biz bundan juda ham xursandmiz. Buxorodagi ushbu tashabbus Maktabgacha va maktab ta'limi vaziri tomonidan ham yuqori baholanib, bunday sa'y-harakatlar maktabdan tashqari ta'lim tizimini yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi Prezident qarori asosida tashkil etilgan kelajak markazlarining asosiy maqsadlaridan biri ekani ta'kidlandi. Zero markaz ko'p tarmoqli bo'lib, o'quvchilarning qiziqishlari va ehtiyojlariga ko'ra ularning ijodiy imkoniyatlarini yanada rivojlantirishga qaratilgan bu kabi yangi loyihalarni tashkil etish muhim vazifalardan biridir. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.